Allah do'stlar, qaranglar, mana bugun safarning 105-kuni mana bu xurmo daraxtlarini ko'ringlar. Go'zal-a, o'ta. Do'stlar, mana bugun 22-sentyabrmi? 22-sentyabr. Hozir bugun o'tsa kema bugun o'tib ketar ekan. Bo'lmasam ertaga deyapti. Nimaga bunaqa deyapti? Endi haftasiga 2 kun yo'lga tarqashar ekanda. Bir haftada 2 marta faqat boradi. Dubayga o'tish ham qiyin bo'lyapti. Siz o'tib ketvoraymikin ham. Do'stlar, xullas ko'pchilik samolyotda o'tib turadi. Men shu ahvolim bilan qanday samolyotda o'tib ketaman? Qaranglar, mana oyoq kiyim Xuddi payg'ambarimiz oyoq kiyimlariga o'xshatib boraman inshaalloh. Qarang mana. Mashinadan chiqib yirtilib ketyapti mana shu tarafi. Aynan suvegim yastida, oyog'im yasti. Nima bo'lsa bo'ldi endi. Qo'rmaylik keling. Do'stlar, xullas kuzatib turinglar. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Niyat pok qilsangiz hammasi yo'llaringiz ochiq-ochiq bo'laverar ekan. Sizlar duoni yaxshi qilinglar, yaxshi niyat qilinglar bo'ldi. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Mana xurmozorlarda yuribman. Rizqim yozilgan ekan. Qabr qazib yotsam